bekorchilar o'tiribdi-ku. Ha, o'tirsalarmi bekorchilar? Menga qaralaring, qachongacha PUBG o'ynaysizlar? Sanchi ukam, sen mani ukam bo'lasan, ukam mahallada bosh ko'tara olmayapman. Hamma PUBG chinakasi deyapti. Bozorga chiqib 1-2 sim pul toplaringdan ko'ra, ertaga xotin bola chaqali bo'lsa, xotiningni o'ynaysan ham PUBG'ni? Sen nima qilish kerak? Menga qara, ukam oldi, vasharalashmang. Pulingni olgan. Voy, nima shovqin bo'pti? Aka, nima dedi senga? PUBG o'ynashimga akam qarshilik qo'yibdilar aka. Rostdan ham o'zi to'g'ri qilib turishib. PUBG deb hamma narsadan voz kechib yuboryapsan. Ber telefonni. Bo'ldi, bugundan boshlab PUBG yo'q. Ha, bolalar, nima gaplar? Nimalar qilyapsizlar? PUBG o'ynab o'tiruvdik, aka. Ha, yaxshi ukam, nima gaplar PUBGda? Nima muammo? Nimadir yetishmovchilik bo'ldimi? Yo'q, aka, hammasi yaxshi. Bitta sizlarni badda ishga yetishmayapti, aka. Ukam, men salla bilaman, sallaga ishonaman. Boslaringasini. Davay, ukam. Ha, ukalarim, qalaysizlar? Yaxshimisizlar, va alaykum assalom. Nima gap? PUBG o'ynayapsizlar. Yo'q, ketyaptimi? Senda bitta gapim bor, ukam. Yur, tur. Ukam, senga bitta chiroyli, zo'r bitta surprizim bor. Qana surpriz? Uyga borganda ko'rasan hozir. Maqsad yo'lda to'xtamaylar.